بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اثبتوا، يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. الله سبحانه وتعالى قرآن كريم دجى ko'p nidolarda kishilarning, insonlarning iymon sifatini zikr qilib nido qiladi. Ey iymon keltirgan kishilar, ba'zi o'rinlarda ey odamlar mutlaqo, ba'zi o'rinlarda ya ibadi, ey bandalarim deb xitob qiladi. Ko'p o'rinlarda iymon sifati bilan Alloh subhanahu va taolo insonlarga xitob qiladi. Ey iymon keltirgan kishilar, agar sizlar jihodda bir jamoa bilan, ya'ni mushriklar jamoasi bilan ro'baro bo'lsanglar, fasbutu, chekinmanglar. Mustahkam bo'linglar, mustahkam turinglar. Va zikrulloha kasira, Allohni ko'p yodinglarga olinglar. Shunda najot topasizlar deb Alloh subhanahu va taolo xitob qilyapti. Bu oyat nozil bo'lgan vaqtda iymon keltirgan kishilar mushriklar jamoasi bilan ro'baro bo'lishgan edi. Ro'baro bo'lishib mustahkam turishgan edi. Agarchi mushriklar jamoasi son va hamda tayyorgarlikda ustun bo'lsa ham, Badr jangida mu'minlar mustahkam turishgan edi. Bu mushriklar jamoasi bilan ro'baro bo'lishganda Alloh subhanahu va taoloning buyrug'iga quloq solishib mustahkam turishliklari natijasida dunyoni o'zida ham najot topishgan edi. Va albatta oxiratda najot topishliklarida shak shubha bo'lmaydi. Allohni ko'p yodga olishlik har doim ham zarur, ammo mushriklar dushman ro'barusida turganda, insonning soni oz bo'lganda, tayyorgarliklari oz bo'lganda Allohni ko'p yodga olishlik bu nihoyatda zarurdir. Allohni ko'p yod olgan jamoa Allohni buyruqlarini chekingan vaqtda ko'p zararlar bilan chekinishligini, mana bu narsalarni, Allohning buyruqlarini, Alloh subhanahu va taolo shahid bo'lganlarga katta darajotlarni va'da qilganligini yodga olishlik, Allohning buyrug'ini qilmaganlarga qattiq bir va'idlarni hozirlab qo'yganligini yodga olishlik insonni mustahkam bo'lishligiga sabab bo'ladigan eng avvalgi omillardandir. Bu o'tgan payg'ambarlar tarixida ham mu'minlar jamoasi Allohni ko'p yodga olishlik natijasida g'alabaga erishdi. Fir'avnning sehrgarlari, Fir'avn qattiq bir qo'rquv bilan ularga ro'baro bo'lganda Allohni yodga olishdilar, ular najot topishdi. Ha, shahid bo'lishlik bilan ular najot topishdi. Ozgina hayot, iymon hayotini yashashlik bilan
ular abadiy saodatga erishdi. Ular bu iymondan ilgari Fir'avnning xizmatkori bo'lishib, botil yo'lni xizmatkori edi. Ozgina iymon bilan yashagan sodiq, ammo oz bo'lsa ham sodiq iymon bilan yashashlik natijasida abadiy saodatga erishdi va bashariyat tarixida abadiy pok sahifada o'rin olishdilar. Uni qiyomatgacha bo'lgan bashariyat mana bu iymonni havas qilib qoladigan saodatga erishdilar. Ular Robbana afrig alayna sabran va sabbit aqdamana Robbana afrig alayna sabran va tawaffana muslimin deyishgan edi. Xudoyo bizlarga sabrni bizlarga komil qilib bergin va musulmon bo'lgan holatimizda bizlarni vafot toptirgin deb duo qilishgan edilar. Banu Isroilning jamoalardan mu'min jamoalarning ozginalari Jolut bilan va uning lashkarlari bilan ro'baro' bo'lishganda ham Alloh subhanahu va taoloni ko'p yodlariga olishib najot topgan edi. Robbana afrig alayna sabran va sabbit aqdamana va ansurna alal qawmil kafirin. Fahazamuhum biiznillah. Undan tashqari o'tgan payg'ambarlar tarixida ba'zi bir payg'ambarlarning vakayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma du'ufu wa mastakanu. Wallahu ma'as sabirin. Wallahu yuhibbu sabirin. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. من أبو آيات هم پيغمبر لر تاريخ ده الله سبحانه وتعالى بر پيغمبر بلن برگه پيغمبر تربيتنا ألغن كامل إنسانلرن جنكل گلگنه özleri az bolishliklariga qaramasdan Alloh subhanahu va taoloning yo'lida yetgan musibatga bular suskashlik qilishmagan edi. Ular zaiflik qilishmagan edi. Ular susaymagan edi. Alloh sabrlar bilan birga. Ularning so'zlari ey Rabbimiz bizlarni gunohlarimizni mag'firat qilgin, haddimizdan oshgan amallarni o'zing bularni mag'firat qilgin va qadamlarimizni mustahkam qilgan kofir toifalarga bizlarni g'olib qilgin deb sobit qadam bo'lishgan edi. Demak, hamma payg'ambarlar tarixini tekshirilsa, mu'minlar jamoasi doim son jihatidan tayyorgarlikda oz bo'lishgan, Alloh subhanahu va taoloni yo'lida sabr qilishgan, susaymagan, bular doim g'alabaga erishgan. Mana bu Muhammad alayhisalomning atroflarga yig'ilgan sahobalar Badr g'azotida nihoyatda ozchilik edi. Bular Alloh subhanahu va taoloni rasulini buyrug'iga bo'ysunishdi va shunda hech qanday jangga tayyorgarliksiz chiqishgan edi. Sabr qilishdi, Alloh subhanahu va taolo mislsiz g'alabani berdi. Inson islom yo'lida xizmat qilishlik uchun Allohni doim yodida tutmas ekan hech qanday xizmatni qila olmaydi birodarlar. Chunki unga qarshi bo'lib turgan harakatlar hammasi moddiy tarafdan son jihatidan doim ko'p bo'lgan. Avvalda ham, hozirda ham doim ko'p bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo doim g'alabani shu Alloh yo'lida sabr qilgan ozgina jamoaga bergan. Bashariyat tarixi bizga buni rivoyatlar asosida saqlanib qolgan pok tariximiz mana bunday g'alabalar bilan to'ladir. Insonlar har bir amalni ro'yobga chiqarishlikda Alloh subhanahu va taoloni ko'p yodga olmoqliklari kerak bo'ladi. Hozirgi vaqtda ham ko'pchilik bir ishni qila olmayotganligining siri mabodo bir sunnatni ihyo qilaman desa yo biror bir amalni, haqiqiy islom buyurgan amalni o'zida ko'rsatmoqchi bo'lsa, birinchi sabrni lozim tutish kerak va hamda Allohni ko'p yod qilmoqligi kerak. Ba'zi kishilar aytadiki, men bu amalni qiladigan bo'lsam, mahalla menga nima deydi? Qarshi turadi. Qarindoshlarim qarshi turadi.
meni bu yerdan surgun qilib tashlaydi. Yo'inki meni hozirgi top turgan kasbimga putur yetadi. Hamma narsani aytib o'tadi. Allohni hech esga olmaydi birodarlar. Mana shu amalni qilmasam Alloh menga nima deydi? Alloh ko'rib turibdi. Ertaga jazo beruvchi zot Allohdan boshqa yo'q. Alloh nima deydi degan mulohazani qilmaydi. Mahallani esga oladi, ota-onani esga oladi, qarindoshlarni esga oladi, o'zining topturgan kasbini esga oladi. Hamma narsani esga oladi, ammo Allohni esga olmaydi. Biror bir kishi aytmaydiki, mana shu amalni qilsam Alloh mendan rozi bo'ladimi yo'qmi degan savolni o'ziga bermaydi. Mana shu o'zi fikrimiz birodarlar bizni har qanday azobga sazovor bo'lishligimizga loyiqdir. Shuning uchun mu'min kishi o'zining mustahkam suyanchig'i bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning har bir narsadan ilgari esga olmoqligi kerak. Lut alayhissalom davrida eng qattiq bir gunoh hammamizga ma'lum, hech qaysi bashariyat Lut alayhissalomning davridan ilgari tarixda bo'lmagan qattiq bir gunoh sodir bo'ldi. Shu gunohni dan ogohlantirdilar Lut alayhissalom. Bunga quloq solishmadi. Maloikalar Alloh tarafidan jo'natildi azob yuborishlikka. Lut alayhissalomning uyiga yosh yigitlar shaklida kelishdi. Buni xabarini shunday mehmonlar kelsa xabar berib turgan ayoli Lut alayhissalomning ayoli kofir edi. Xabar jo'natdi. Lut alayhissalomning xalqi yopirilib keldi. Ular davrida hammamizga mana ma'lum, ayollarni tark qilib erkaklar bilan o'zaro jinsiy aloqada bo'lib ketgan shunday nopok jamiyat vujudga kelgan edi. Lut alayhissalom qo'rqdilar. Mehmonlarni qayerga bekitishlikni bilmay qoldilar. Xalq yopirilib kelyapti. Shunda yalindilar xalqqa. Lekin Lut alayhissalomni ular masxara qilishardi. Shunda bu kishi Allohga yolbordilarki, "Av avi ila ruknin shadid." Shunda qaniydi men bir mustahkam bir suyanchig'im bo'lganda bularni halok qilib tashlardim deb turganlarda Alloh subhanahu va taolo tarafidan vahiy bo'ldiki, "Ya Lut, inna ruknaka la shadid. Sizning suyanchig'ingiz nihoyatda baquvvatdir." dedi. Alloh subhanahu va taolo edi u kishining suyanchig'i. Lut alayhissalomning xalqi mehmonlar aytishdilarki, biz Allohning tarafidan elchimiz. Siz tez chiqib keting bu yerdan, bu azob soati tong vaqtida bo'ladi dedi. Bironta bir yerda inson qolmaydi dedi. Mana bu narsa mu'min odamning suyanchig'i kuchlidir. Agar iymon bilan inson yasholasa, iymonli kishining suyanchig'i Alloh subhanahu va taolodir. Odamlar moli davlatiga suyanadi. Odamlar mahalladagi kishilarga suyanadi. Xususan hozirgi vaqtdagi iymonni da'vo qilgan, iymoni zaif bo'lgan odamlar mahallada suyangan aytgan odamlarni ko'rsangiz, shu mahallada doim dinga zarar yetkazib kelgan, yoshi katta bo'lib endi xudoilarda xijolat bo'lishlik uchun, namoz o'qishlik uchun goho bir namoz o'qib turadigan odamlarga suyanib, haqiqiy mu'minlarga zarar yetkazishadi. Mana bu narsa mu'min odamni oyog'ini titratmasligi kerak. Mu'min odamning suyanchig'i quvvatlidir, Alloh subhanahu va taolodir. Mu'min odam doim maqsadiga yetadi. O'lsa shahid bo'ladi, yo'inki Alloh subhanahu va taolo tarafidan g'alabaga sazovor bo'ladi. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Sizlar
o'zlarining diyorlaridan moli davlatlariga jangga ko'rgan tayyorgarliklari va sonlarining ko'pligiga mast bo'lib faxrlanib chiqqan toifalarga o'xshagan bo'lmanglar. Odamlarga riyokorlik bilan chiqqan odamlarga va toifalarga o'xshagan bo'lmanglar. Ular bu qilayotgan faxru riyolari bilan Allohning yo'lini to'sadigan toifalarga o'xshagan bo'lmanglar. Bu toifa musulmon jamoaning ro'barosida chiqqan makkalik mushriklar edi. Rivoyat qilinadiki, Abu Sufyon o'zining elchisini karvonni salomat qolganlik xabarini Makkaga jo'natdi-da va ularning hech qanday Muhammad alayhisalomga qarshi chiqishlarga hojat yo'q ekanligini xabarini berdi. Lekin Abu Jahl buni qabul qilmadi. Abu Jahl aytdiki, biz qaytmaymiz, hatto Badrga borgunimizcha Badrda 3 kun turamizda, u yerda bir tuyalarni so'yib, go'shtlarni serob qilib, taomlanib va maylar, har xil sharoblarni ichib va butun otarchilarimizni ishga solib, bir haybat solib kelamiz musulmonlarga. Undan keyin bizdan doim haybatlanib qo'rqib qolishadi degan fikr bilan, faxr bilan chiqqan edi. O'zining sonini ko'pligiga va o'zlarining tayyorgarligini ko'pligiga va o'zlaridagi butun nozi ne'matlarning serobligi bilan faxrlanib, riyokorlik bilan Badrga kelishgan edi. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda sizlar ey musulmonlar mana bu jamoalarga o'xshagan bo'lmanglar degan so'z ularning xuddi hayotlarida bo'layotgan voqeani eslatardi. Ular nima bo'lib qaytishdi? Bu faxrlanganlar nima bo'lib qaytdi? Hammalari aksar e'tiborlik bo'lib sanalgan kishilari shu yerda o'lib Badr qudug'iga uloqtirilgan holatda, moli davlatlardan mahrum bo'lgan holatda, islomning g'alabasini ko'rib, maloikalarning Alloh tarafidan madadga tushirilganligini ko'rib, musulmonlardan umrbod haybatlanib qo'rqadigan bo'lib qaytishdi. Vallohu bima ya'maluna muhit. Alloh subhanahu va taolo odamlar qilayotgan narsani hammasini ihota qilib qamrab turuvchi zotdir. Va iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum va qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi va inni jarul lakum. Falamma tara'atil fi'atani nakasa ala 'aqibayhi va qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Alloh wallohu shadidul 'iqab. Yodingizga oling ey Muhammad alayhissalom, deydi Alloh taolo, shayton mushriklarning amallarini ziynatlik qilib ko'rsatganligini. Shayton Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Ma ru'ya iblisu yawman huwa fihi asghara va la ahqara va la adhar va la aghyada min yawmi Arafa. Wa zalika mimma yara min tanzilir rahmati wal 'afwi 'anil dhunub." إلا ما رأى يوم بدر قالوا يا رسول الله وما رأى يوم بدر قال أما إنه رأى جبريل يزع الملائكة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar ki, İblis biror kun xor ezilgan va g'azablanganroq Arafa kunidan ko'ra ko'rilgan emas dedilar. Arafa kunida nihoyat darajada iblis xor, haqoratlangan, nihoyatda g'azablangan holatda yuradi. Buni sababi Alloh subhanahu va taoloning bu kundagi rahmatini nozil qilishligiga chidamasdan va gunohlarning mag'firat qilinishligiga chidamasdan nihoyatda ezilgan holatda bo'ladi. Magar Badr kunida undan ham xorroq, g'azablanganroq holatda bo'ldi dedilar. Shunda ya Rasululloh, ashablar so'rashdilar ki, Badr kunida bu iblis nimani ko'rdi deb so'rashdilar. Shunda aytdilar ki, iblis Jibril alayhissalomning maloikalarini taqsim qilib saf torttirayotganligini ko'rdi, shunda ezilib ketdi dedi. Bugun islomning g'alaba qiladigan kuniligini bilib, nihoyat darajada ezildi, xorlandi dedilar.
Avval shayton amal mushriklarning amallarini ziynatlik qilib ko'rsatdi. Lekin biz qana qilib ziynatlik qilib ko'rsatdi? Bu kayfiyat haqida biz bahs qilmaymiz. Lekin biz shuni bilamizki, oyat kalima shayton mushriklarning amallarini ziynatlik qilib ko'rsatganligini xabarini beryapti. Va qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas. Bugungi kunda sizlarga hech g'alaba qiladigan odam yer kurrasida yo'q deb shayton ularga mushriklarga shunday dedi. Va inni jarul lakum, men sizlarni himoya qiluvchiman dedi. Falamma taro'atil fi'atan nakasa ala aqibay. Musulmonlar jamoasi bilan mushriklar jamoasi bir-birini ko'rib sab bo'lganda u orqasiga chekina boshladi shayton. Hamani sizlar endi g'olib bo'lasizlar deb targ'ib qilib, sizlardaqa g'olib odamlar yo'q deb amallarini ziynatlik qilib turgan shayton iblis endi chekina boshladi. Chunki Jibril alayhissalomning maloikalar bilan tushib tartiblanayotganligini ko'rgandan keyin u bugungi g'alaba musulmonlarniki ekanligini bilgandan keyin chekina boshladi. Va qala inni bari'un minkum, men sizlardan bezorman, men ketdim degan ma'noni bildiradi. Va inni aro ma la tarawna, sizlar ko'rmayotgan narsani men ko'rib turibman dedi. Inni axofulloh, men Allohdan qo'rqaman dedi. Bu so'zida kazzobdir iblis. Allohdan qo'rqmaydi u. Allohning azobidan qo'rqadi. Vallohu shadidul iqob, Allohning azobi qattiq dedi. Mana bu har vaqtdagi bu haqiqat bu. Iblis bezor bo'lganligi haqiqat. Iblisning bu chekinganligi haqiqat, lekin buning kayfiyati qanday bo'lganligini biz uni bilishlik bilmaymiz va bilishlikka ma'mur emasmiz. Va shu bilan birga bu qiyomatgacha bo'lgan iblis tabiat bo'lgan odam suratini ham suratlab beradi bizga. Har bir narsa bo'lganda ular botillarini oldiga suryotgan vaqtida biz bu sizlar albatta bu so'zingizlar to'g'ri, bunda sizlar g'alaba qilasizlar, sizlar ko'pchiliksizlar, bu narsani albatta bunday qo'ymaslik kerak, bunday odamlarni sizlar qarshi turishinglar kerak deb iblis tabiat bo'lgan odamlar botil ahlini shunday o'zini yuqoriga ko'tarib shunday ularni ulug'laydi. Ammo haqiqat ro'yobga chiqayotgan vaqtda u iblis tabiat odamlarni topolmay qolasiz. Ular chekinadi. Men sizlar bilmayotgan narsa bu yerda boshqa ishlar bor ekan degan narsalarni o'ziga bahona qilib chekina boshlaydi. Bu qiyomatgacha bo'lgan iblisga ergashgan iblis tabiat odamlarning tabiatidir birodarlar. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo hammamizni saqlasinki, ish jiddiylashgan vaqtida sekin hamma chekiga olishlikdan Alloh subhanahu va taolo o'zi saqlasin. Odamlar juda ko'p narsani xuddi din va aqidalarni ham xuddi tijorat bozoriga o'xshatib olgan. Tijorat bozoriga odamlar kirmaydi. Modomiki foyda ko'rina boshlagandan keyin, foyda ya'ni o'zining shu iqtisodiy ozgina bir foydasi ma'lum bo'lgandan keyin bozorga kira boshlaydi. Balki bozordan chiqmay qo'yadi. Ammo iqtisodiy bir zarar bo'lib qolgan vaqtda darro kirmaydi. Yonki iqtisodiy zararga aldangan odamlarni qo'qqisdan ko'rsa, ha biz shunday mana bilamiz-da bu narsani. Oqibatini bilamiz. Unaqa sodda bo'lsa, shuna kunda ko'rib qolasiz deb o'zini paylasub sanaydi. Din aqidani ham shunday deb e'tiqod qiladi. Dinga kirganda dunyoviy ishlarim yurishib ketadi, mikin deb qarab turadi. Odamlarning dindor haqiqatchi odamlarni oldin kuzatib turadiki, dunyoviy tarafdan bir tuziroq narsaga erishamiki yo'qmikin.
erişse hüttü bazardaki payda körgenden keyin kirgendek din bilen akidege ham şundan keyin kiradi. Ammo iş din akide daim payda. Mumun adam lekin o paydanı fakat iqtisodiy payda darchasidan qaramaydi. Mumun adam onun her bir narsani Alloh subhanahu va taolo yuborgan shariat o'lchov bilan o'lchaydi. Shariat burchagidan qaraydi. Shariat burchagidan qarasa, agarchi u qatl qilinsa ham foyda deb biladi. Aqida din yo'lida shahid bo'lganda Alloh subhanahu va taolo menga o'zini marhamatini beradi deb e'tiqod qiladi. Birodarlar, iqtisod ilohiga cho'qintirish mu'minlarga ham ta'sir qildi. Bu narsa mu'minlar foyda deganda ularning tasavvurlarida faqat iqtisodiy foydagina ko'zlanadigan bo'lib qoldi. Mu'minlar Badrda ham g'alabaga erishdi deb e'tiqod qilishganlar. Mu'minlar Uhud jangida ham g'alabaga erishdi deb e'tiqod qilishganlar. Mu'minlar Hunaynda ham zohiriy mag'lubiyat ko'ringanda ham g'alabaga erishdi deb e'tiqod qilishganlar. Mu'minlar yakka holatda ularni shahid qilingan soatlarda ham ular g'alaba qildik deb e'tiqod qilishgan. Bashariyat tarixida yonib turgan cho'g'ga uloqtirilgan Suratul Burujda bayon qilingan Ashabul Uhdud ham shu Xandakka lahcha cho'qqa uloqtirilgan vaqtda bu cho'g'ga tushib ketib iymon keltirgan jamoalar kulga aylanayotganda ham bular g'alabaga erishdik deb e'tiqod qilishgan. Haqiqiy g'alaba ham shuki, necha odamlar o'lib ketadi, biroq unga Allohning rahmati bo'lsin deb aytishlikdan hazar qiladi birodarlar. Necha odamlar o'lib ketadi, Alloh subhanahu va taolo dan ularga duoi mag'firat qilish o'rniga shundan qutuldik deb yashashadi. Mu'min kishi, haqiqiy mu'min iymon yo'lida jon bergan bo'lsa, buni bashariyat necha ming yillardan keyin ham uni esga oladi. Mana bu Suratul Burujdagi Ashabul Uhdud lahcha cho'g'iga iymonlari sababli uloqtirilganlarni Alloh subhanahu va taolo o'zining azaliy kitobida yod qildi. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Bu ham munofiqlarning holatini bu oyat bayon qiladi bizga. Haqiqatda ham mana bu oyatda bayon qilinyaptiki, yodingizga oling munofiqlarni aytganligini. Qalblarda maraz bo'lgan odamlarning aytgan so'zlarini. Bularni dinlari juda mag'rurlantirib yubordi deb aytgan so'zini yodingizga oling. Bir haqiqiy mu'min kishi o'zining Alloh degan suyanchig'iga suyanib turib, biror bir amalni hech bir insonga suyanmasdan turib, Allohni o'zigagina suyanib shu ishni men ijro qilaman deb e'tiqod qilib shu amalni boshlasa, bu o'zi bir go'dak atrofida 2-3 ta tirrancha bor, bular qo'lidan nima kelar ekan bularni? Bularni dinlari mag'rur qilib tashladi deb aytadi. Mana bu munofiqlik tabiati birodarlar. Inson Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yakka edilar. Alloh tarafidan bo'lgan buyruqni ijro qilishlikda hech qanday malomatchini malomatidan qo'rqmadilar. U kishi suyanadigan Abu Tolib mushrik edi. U kishi Abu Tolibga suyanganlari yo'q. U Quraysh aksari mushrik edi. Alloh subhanahu va taologagina suyandilar. Allohning hikmatidir u kishining atrofiga pokiza oddiy odamlarning jamlanishligi ham Allohning hikmati edi. Mashhur shohratlik ulug' zoda deb sanalgan odamlarning atrofiga jamlanmasligi ham Allohning hikmati edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning atroflarida Bilol Habashi, Suhayb Rumiy qullar, ba'zi bir davlatman sahobalar ham bor edi xolos. Biron talariga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dunyoviy narsani va'da qila olmadilar.
Züneyre, ayol, çörü bolib yürgen ayol, Abu Cahillere içerdi. Eğer bu, eğer Muhammed alıp gelgenlerse, hak bolib, yakşı narsa bogende, bular bizden ötüp gitmezdi, biz ki becergen bolardı deyip. Nahat ki şu Züneyreler bizden ötüp gitse deyip, şunu külüşerdi. Allah Subhanehu ve Teala'nın pezli Allah haklagenge birerdi. Şunun için biraderler, münafıklık tabiatıdır bu. Bazı bir hak yolda hareket kılıyorken adli adamın üstüde külüşlük bu münafıklık belgisidir. Bunların dinleri mağrur kılıp koy dedi. Birer bir mescidde ya bir orunda hak söz neysiz, bu halklarını raya kımasından şu söz neytip yubardı, bu dinleri bunlarını mağrurlantır yetti degen münafıklar hem hazır köp braderler. Yok, bizim dinimiz mağrurlantırgeni yok. Bizim dinimiz hakka buyuruydu. Şu hakna içlikke memurumuz. Şunun için şu hakna iti yap biz demalığımız gerek. Bunge tevekkül şarttır. Eğer insanda tevekkül sıfatı bulmasa, bunda zayıflik haleti de hakna iti almaydı braderler. Ve men yetevekkel alallah, kim Allah'a tevekkül kılsa, hakna iti almaydı. Allah onun medetkarı buladı. Ve galebe kıladı şu adam. Çünkü fe innallahu azizun hakim, Allah kudretlik ve hikmetli zattır. Bu münafıkların Allah Subhanehu ve Teala can teslim kılıyetkendi açınerli halatını bizge bayan kılıp verelim. وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوكُوا عَذَابَ الْحَر۪يقِ ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْد۪يكُمْ وَاَنَّ اللّٰهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَب۪يدِ Eğer kurgan izleydi kafirlerinin melaikeler vefat taptır yetkenliğini, ularının yüzlerine urup, orkalarına urup vefat taptır yetkenliğini. وَذُوكُوا عَذَابَ الْحَر۪يقِ Ma küydürücü azabını tatiler mene deyip hitap kılıp. ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْد۪يكُمْ Bu hayatta kılgen amelilerinin neticesi de böyle yaptı bu narsalar deyip, ularına hitap kılıp öldür yetkenliğini bir kurgan izleydi. İnsan kirilip turgan kiriliş bilgileri onun yüzüde ve hamda yelkeleri de bilinedi. O yüzüde kibir alamatlarını kılıp yürüdü. Allah Subhanehu ve Teala malaikeler bilen onlarını vefat taftiriyetken de malaikelerini şu kibir kılgen alamatları körüngen yüzleri ve arkaları oruçlikke büyürüydü. Ve tatiler küydürücü azaplarını bu sizlerini hayatta kılgen amelilerinin neticesi de durdurup hitap kıladı. Allah Subhanehu ve Teala bendelerge mutlaka zulüm kuluşu emez. Kada bi ali fir'auna vellezina min qablihim keferu bi ayati illahi fe ekhazahumullahu bi zunubihim ve innallaha kaviyyun şedidul ikab. Bu kafirlerine Bedir'de melaikeler tarafından hakaretlenip bularını vefat taptırışlık bu yengi nersemez. Bu ötken peygamberler tarihi ham cari bulgen nesedir. Mene Firavun'nin ahli ham mütekebbir bulgen cemaiydi. Ularge kılıngen adetke okşagendir. Firavun ahli ve ulardan ilgerigiler ham şundeyi bulup harlanıp öldürülgen idi. Ular Allah'ın ayetlerge kafir bulgen idi. Allah Subhanehu ve Teala ularının günahları sebeplik ularını halak kılgen idi. Allah kuvvetlik ve azabı kattık bulgen zattır. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُمْ مُغَيْرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيْرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ وَأَنَّ اللّٰهَ لَيْسَ بِظَلَّ وَأَنَّ اللّٰهَ ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُمْ مُغَيْرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيْرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ Bunun sebebi şu ki Allah Subhanehu ve Teala birer bir cemaaya birgen nimetini hergiz özgertiruşu emez. Hatta inki bu cemaadeki kişiler özlerini özgertirmek önce. Allah Subhanehu ve Teala
bir jamoaga bir ne'matini bergan bo'lsa, u ne'matni ulardan olmaydi. Modomiki ular shu ne'matga loyiq bo'lgan sifatlarini o'zgartirishadi, shundan keyin Alloh subhanahu va taolo bu ne'matni olib qo'yadi. Bashariyat tarixida mu'minlardan Alloh subhanahu va taolo biror daqiqa ne'matini olgan emas. Magar ular o'zlarini o'zgartirgandan keyin, bu ne'matlarga noloyiq bo'lishgandan keyin Alloh subhanahu va taolo ularni halok qildi va ulardan bu ne'matini olib qo'ydi. Alloh subhanahu va taolo eshituvchi va kimlarga ne'matini berishligini biluvchi zotdir. Mana bu oyatda hammamizga ham bir diqqatga bir sazovor bo'ladigan o'rni shuki, Inna Alloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Boshqa suralarda bu suratda ham keladi bu oyatni mazmuni. Ya'ni avvalgi ne'matni o'zgartirmaydi degan oyatning avvalida Alloh subhanahu va taolo qavm kalimasi bilan keltiryapti. Ijtimoiy holatdagi jamiyatlardagi ne'matni Alloh subhanahu va taolo olib qo'ymaydi, magar ularning shaxsiy holatlarida o'zgartirmaguncha. Keyingi tag'yir bi anfusihim deb kelyapti. Insonning imkoniyatida ijtimoiy holatdagi holatlarni o'zgartirish darajasidagi holat inson imkoniyatida yo'qdir birodarlar. Alloh subhanahu va taolo madadi bilan bo'ladi. Ammo Alloh subhanahu va taolo har bir kishini o'zini poklash va kirlashlik ixtiyorini o'ziga berdi. Qad aflaha man zakkaha va qad khaba man dassaha. Bi anfusihim, ya'ni o'zining shaxsiyat holatlaridagi holatni o'zgartirmaguncha Alloh subhanahu va taolo ijtimoiy holatni o'zgartirib bermaydi. Kimda kim ijtimoiy jamiyatning holatini o'zgartirmoqchi bo'lsa, shaxsiy holatni har bir kishi o'zgartirishlik imkoniyati bor, mana bu imkoniyatni ishlatsin. Har bir kishi o'zining o'nglanishligi bilan shundagina jamiyat o'nglanadi. Fardul muslim, har bir shaxsiy bir musulmonni, yakka musulmonni bunyod qilishlik har bir kishining ixtiyorida Alloh subhanahu va taolo berdi buni. Shun bilan mukarram qildi. Mana bu tarbiyada biz beparvomiz. Biz o'ylaymizki, agar jamiyat o'nglanganda men ana shu kuni o'nglanishlikka tayyor edim. Meni o'nglanmasligim, bitta meni o'nglanmasligim buncha ko'pchilikni ichida uncha zarar qilmaydi dedi. Lekin ming afsuski, bu narsani hamma odam shunday o'ylaydi. Va shuning uchun hamma o'zini o'nglanmaydi. Va o'ylaydiki, mening o'zimni o'nglanishligim bu jamiyatga qanday ta'sir ko'rsatardi? Men buni o'nglanishligim bilan foydasi yo'q deb o'ylaydi. Va shuni hamma o'nglanishligini, shu narsani fikrda bo'lishligi bilan jamiyatda hech kim o'nglanmay yashaveradi. Misoli shunga o'xshaydiki, bu hayotdagi hozirgi odamlarning mafkurasi shu haqda, ijtimoiy o'nglanishlik haqida avval shaxsiy o'nglanishlik zarur ekanligini o'ylamayotgan odamlarning misoli va ijtimoiy holatda o'nglanishlik ichida mening shaxsiy o'nglanmasligim zarar ko'rsatmaydi degan odamlarning fikrini misoli shunga o'xshaydiki, bir podshoh hech kim qilmagan ishni qilmoqchi bo'lib, bir hovuzni sut bilan to'ldirishlikka qas qildi. Va har bir odamga bir kosadan sut olib kelishlikka buyruq qildi. O'zining mamlakat ostidagi kishilarni har biri bir kosadan sut olib kelsin deb buyruq qildi. Siz o'yladingizki, ertaga shuncha xalqlar sut olib borganda meni bir kosa olib borgan sutim bilinmaydi dedi. Shuning uchun men shu orada bir kosa sutni olib boraveraman. Bu ham shuni o'yladi. U ham shuni o'yladi. Ertaman hovuzni hamma to'ldirdi. Podshoh kelib qarasa, bir hovuz suv turibdi. Hamma o'ylaganki, mening bir kosa olib borgan suvim nima bu zarar ko'rsatardi? Buncha sutni ichida bilinmaydi degan edi. Xuddi misoli
Hozirgi jamiyatning o'nglanmayotganligining misoli shunga o'xshaydi. Har bir odam aytayapti, men bechora meni o'nglanishligimi bu jamiyatga nima ta'siri bo'lardi deydi. Men shuning uchun agar jamiyat o'nglanganda ash kundan boshlab men o'nglangan bo'lardim, lekin meni o'nglanganim bu yerda bilinmayapti deydi. Hamma xatoni gapiryapti. Hamma birovlarning xatosini gapiryapti, xolos birodarlar. O'zimizni xatoimizni gapirmayapmiz. Hammaning mafkurasi hamma yo'q rasvo bo'ldi, hamma yo'q buzildi, hamma yo'q odamlar aynidi deyishlikka o'tildik, xolos birodarlar. Lekin hech qachon o'zim aynidim, o'zim buzildim degan fikrni hech kim qilmay qo'ydi birodarlar. Kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, "Man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum." Kim odamlar halok bo'lib tugadi degan bo'lsa, eng birinchi halok bo'lgan o'zidir deydilar. Qur'oni Karimning mana bu ahli ilm kishilar buni sezib, pamlashib turibdi. Ijtimoiy holatni o'nglash Alloh subhanahu va taolo tag'yir o'zining qudrat qo'lidadir. Ammo shaxsiy o'nglanishlikni Alloh subhanahu va taolo bandaga berdi. Har bir Alloh taolo islom jamiyatiga, boshqa jamiyatlarga e'lon qilyaptiki, odamlar o'zlaridagi holatni har bir kishi o'nglamaguncha Alloh ularning ijtimoiy holatlardagi pokiza holatni o'nglamaydi. Mana bu Qur'oni Karimning bir mo'jizaviy bir ma'nolardan bittasidir birodarlar. إِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ كَلِمَسْتَ هَمْ أَنْفُس كَلِمَسِ بِلَنْ كَلِيَبْتِ أَوَّلِ بُسَى تَغْيِيرُ الْقَوْمِ كَلِمَسْتَ كَلِيَبْتِ Tag'yirni Allohga nisbat berilganda jamiyat kalimasiga bog'lanyapti. Agar tag'yirni insonlarga nisbati berilganda, foil qilinayotganda o'zlarining shaxslarga berilyapti. Demak, shaxsiy o'zgarishlikni, shaxsiy o'zgartirishlikni Alloh subhanahu va taolo har bir kishiga berdi. Ijtimoiy holatni o'zgartirishlikning o'zini ixtiyorida olib qoldi. Shuning uchun o'zlarini o'nglamagan o'zlarining kitobi sunnatga muvofiq qilmasdan turib, jamiyatni o'nglayman deb o'ylayotgan odamlar, ular tush ko'rayotgan odamlardir. Shuning uchun ijtimoiy holatni o'zgargandan keyin bu xalqlarni tarbiyalashlik ularning ixtiyorida deyotgan odamlar islomdan boshqa narsani o'ylayotgan odamlardir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning maslaklari shaxsiy holatni o'zgartirishlik inson ixtiyorida ekanligi va shunga ta'lim berganlar va ularning tazkiyai nafs hosil qilganlardan keyin Alloh subhanahu va taolo o'zining madadini berib ijtimoiy holatni o'zgartiradi. Aniqroq qilib hozirgi misolimiz tariqasida aytganimizda ular o'zlari xayollarida sutdan bo'lgan hovuz qilish niyatlari boru, ularning qilgan harakatlaridan suvdan bo'lgan hovuz bunyod bo'ladi. Bu yerda bir kishi savol qildilarki, juma kuni imom xutba aytib turganda quloq solmay gaplashib o'tirgan odamlarning yomonligini aytgan, shu yerda jim o'tiringlar degan odamni juma namozi qabul bo'lmaydi deb aytilgan. Ogohlantirmasangiz tek o'tirmaydi. Ko'p odamlar shu haqda ham gapirib bersangiz. Ya'ni bu yerda shuki, imom xutbaga chiqqan vaqtida xutbaga quloq solib turishlik vojib. Agar bir kishi gapirgan bo'lsa, ikkinchi odam gapirmay o'tiring degan bo'lsa ham gapirgan bo'ladi. Gapirmay o'tiring degan odam ham gapirgan bo'ladi. Shuning uchun unaqa gapirgan odamni gapiraman deb o'zini ham gunohkor qilmasligi kerak. Lekin kimda kim xutbada gapirib turgan bo'lsa, qattiq gunohkor bo'ladi. Vaqtda jamiyatda juda islomda aytilmagan ba'zi rasm-rusum odatlar bemalol davom etyapti debdilar. Masalan, nikoh to'ylarimizda ko'pgina xarajatlar, shunaqa seplar, shunaqalar qilinyapti debdilar. Biz bunga javob shuki, birodarlar, endi jamiyatda bo'layotgan ishlarga biz javob bera olmaymiz birodarlar. Bironta odamni mana o'zingizlarga savol shuki, bitta odamni to'xtam, mashina qilasan deb kuchingiz yetadimi? Qarindoshingizga, o'zingizni qilayotgan ishingizga ham boshqalar to'sqinlik qilyapti. Bu yerda shunday bilamizki, har bir kishi o'ziga javob bera olmaydi bu narsa haqida.
o'zi amal qilsin. Shu amaldan boshqalar qilmayapti-yu desa, uni boshqalarni masalan bir o'zi farzandiga bir yetarli narsa qilib berishlik tarafida bo'lsa, ayiblashlikka o'tilsa, o'zi ham shunga harakat qilib qilib qo'yaversin. Ya'ni bundan murod shuni tushunishimiz kerakki, muboh narsa bor, shariat man qilgan narsa bor. Masalan, men shu yerda aytayki, ayollarga mahrni ayollar talab qilsa-ki, bundan ayollarni o'zgarib ketishligiga sabab bo'lmasin, biz to'g'ri haqqini bayon qila olamiz. Ayol kishi aytsa-ki, mening mahrim shu narsa bo'ladi, shu narsani bermasa men nikohga unamayman desa, haqqi bor shu ayolda. Mahr shu zamonning oqimlariga qarab turib, ayollarning o'zini fikri jamiyatda qanday o'rinlarni ushlab qolishlik haqida bo'ladi. Masalan, hozirgi vaqtda ko'p ayollarga zulm qilinayotganligini misoli shuki, biroq turmush qiladi. Turmush qilib bittami yo farzand ko'radimi, ko'rmaydimi yo 3-4 ta farzand ko'rgandagi ajralish bo'ladi. Ajralish bo'lgandan keyin idda vaqtini rioya qiladigan odam juda kam. Idda vaqtida shu uyda o'tirishlik kerak. Ilgariga yaxshi turmush qurayotgan vaqtidagi yaxshiligini qilib turish kerak. Shu bilan ajraladi-da uydan haydab yuboriladi. Uydan chiqib ketadi. Chiqib ketgandan keyin u boradigan joyi yo'q. Dadasinikiga og'ir bo'ladi. Har boshqa joyga bormaydi, shu dadasinikida og'ir bo'lib o'tiraveradi. Shunda shu narsalarni ko'rish natijasida ayollar o'zlarini tushunsa-ki, meni mahrimga bitta hovli bo'lish kerak desa. Bitta hovli bo'ladi, bu hovli meniki bo'ladi deydi. Desa shuni talab qilsa, chunki u jamiyatda ko'ryaptiki, ayollar haydalib ketyapti, xorlanyapti. Shunda hovli bo'ladi, menga kiyim-kechak ham kerak emas, hech narsa kerak emas desa, shu hovlini talab qilsa, hovlini sifati shu bo'lsa desa, xolasa nikohga unaydi, xolamasa u boshqa mahrni ozroq talab qiladigan joydan olaveradi. Bu berilgan huquq. Shuni tushunishimiz kerak. Chunki u kelajak hayotimda men mabodo buni bilmaymanki, masalan, uy oilam buzilib ketami, buzilgan vaqtida shu uy meni ko'lib qolaman deb mabodo keyin biror bir pokiza odam bo'lsa-ki, pokiza odam joyi yo'q. Shunaqa bo'lsa, haligi joydan foydalanib, shun bilan turmush qilib, baxtli bo'lib ketib qolishligi mumkin. Misol qilib aytganimizda, bir xalqlarning o'zida urf-odatlarda mahr qaysi narsa ayolga foydaliroq bo'lishligini ayollar o'zi bilsin. Bizdagi ayollar hech narsani tushunmaydi, ular huquqlarini bilmaydi, islom bergan huquqlarni ko'plari bilmaydi va ko'plari o'zi hozirgi Yevropa ayollariga taqlid qilib ketishavergan hammalari. Biz bundan masalan odatda bo'layotgan narsalarni bu huquqini bilgandan keyin ayol kishi o'zi talab qilgan narsa nima bo'laveradi? Mabodo unga unamasin, marhamat boshqa joydan nima qilar edi. Lekin biz haqimiz bor xolos, afzalun nisa'i barakatan aqalluhunna mahran. Ayollarning eng barakotlisi mahri kami deb aytib targ'ib qilishlikka haqimiz bor xolos. Uni majbur qilishlikka haqimiz yo'q, birodarlar. Mahrlarning yengil bo'lishligi bu barakotga sabab bo'ladi deganlikda bizda shak shubha yo'q. Va ayollarning hammasiga shartdir. Bular bu yerda mana bu yerda ba'zilar talab qilibdilarki, ba'zi bir bu yerda boshqa tillarni bilishlikka nima qilayotgan odamlar bor, shu haqda ham bir mavizi bo'lsin debdilar. Endi bu yerda ko'pchilik mana o'zbek tilini tushungani uchun faqat o'zbek tilida qilayotganimizning siri shu. Inshaalloh bu haqda ham o'ylab ko'ramiz, boshqa bir vaqtlarni tayin qilishimiz mumkin. Xo'p. Kitoblar ko'payib ketayotgan bo'lsa, birodarlar, bu bizni bosishlik, bosmaxona bizni qo'limizda emas, birodarlar. Diniy kitoblar deb atalayotgan kitoblarning ichida juda ko'p kizib, yolg'on gaplarni ko'p yozilib, islomga tuhmat qilingan gaplar, afsona tagi puch gaplar nihoyatda ko'payib ketyapti. Shundan ehtiyot bo'lib, o'zingizlar qalbingizlar taskin topgan olimlardan bir o'zingizlar amalida, ilmida bir qanoat hosil qilgan har bir mahallada ahli ilm kishilar bor, shulardan bir so'rab olib, shu kitobni o'qib foydalansak bo'ladimi deb so'rab olinglar albatta. Panoh va taolo mana 5-6 kishiga duo qiling debdilar. Ba'zi bir kishilar mana bemor ekanlar, Alloh shifo bersin. Ba'zilar bir ilm talab qilyaptilar, Alloh subhanahu va taolo ilmiga amal qiladigan ilm bersin. İlim bersin ve amalini ham qo'shib bersin. Alloh subhanahu va taolo ota-onalarga shifo bersin. Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir oilaviy ahvollarni ham bir aytishgan ekan. Alloh subhanahu va taolo shu oilaviy ahvolini o'nglasin. Islomga muvofiq hayot qurishlikka Alloh taolo tavfiq bersin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va alihi va sahbihi. Bir kishi qattiq yozibdi, javob bermay ketishga sal nima bo'lyapti? Ilmga amal nima?
nima uchun odamlarga ta'sir qiladi, u ta'sir qilmasligi uchun nima qilish kerak degan gapda qattiq yozilmoqda. Ilmga amal degani, ilm Alloh subhanahu va taolo buyurgan narsalarni bilish, qaytargan narsalarni bilishlikdir. Amal qilish degani buyurgan narsalarni qilishlik va qaytargan narsalardan qaytishlikdir. Mana shu ilmga amal deyiladi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni tavhidga buyurdi. Shirkdan qaytardi. Xullas, shariati islomiyya ko'p narsalarga Allohning bandalarini buyurilganlik hukmlari bilan va hamda ko'p narsalardan qaytarganlik hukmlari bilan Qur'oni Karim va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadis muboraklari bu hukmlarni bayon qilgandir. Shuning uchun biz avvalo shariat hukmlariga bajargan kishimiz deb da'vo qilishligimiz uchun birinchi biz ilm bizga shartdir. Ilm nima? Alloh buyurgan narsalarni bilish va qaytargan narsalardan qaytishdir. Alloh subhanahu va taolo tavhidga buyurdi, shirkdan qaytardi, bayni halol qildi, riboni harom qildi, nikohni halol qildi, bu zinoni, fohishani harom qildi. Alloh subhanahu va taolo toyibotlarni halol qildi va xabis narsalarni harom qildi. Qaysi narsalar toyibot, qaysi narsalar xabis narsalar? Bay nima, ribo nima, tavhid nima, shirk nima? Bu narsalarni biz bilishligimiz shartdir. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda fa'lam annahu la ilaha illalloh, ya Allohning yagona ma'bud ekanligini biling deb Alloh taolo buyurdi. Bu bilish farz bo'lib qoldi. Ikkinchi, bunga biz amal qilmoqligimiz kerak. Ikkinchi, ya'ni muhabbat. Bu Alloh subhanahu va taolo bizlarga tushirgan hukmlarga muhabbat qilmoqligimiz kerak. Agar muhabbat topilmasa, bu muhabbat qilmaslik Alloh subhanahu va taolo bizlarga tushirgan hukmlarni yomon ko'rish, Alloh saqlasin, amallarning habata bo'lishligiga sabab bo'ladi. Zalika bi annahum karihu ma anzalallohu fa ahbata a'malahum. Alloh subhanahu va taolo o'zini rasuliga tushirgan narsani karih ko'rishdi-da va Alloh subhanahu va taolo ularning amallarini habata qilib yubordi. Alloh tarafidan bizga tushirgan hukmlar tavhidni tushirdi. Tavhidga amal qilishligimizni buyurdi. Buni bizga muhabbat sifati bizda bo'lmoqligi kerak. Shirkdan qaytardi. Biz shirkni yomon ko'rishligimiz kerak. Ya'ni Alloh tushirgan shirk yomon narsa degan so'zga muhabbat qilmoqligimiz kerak. Bu muhabbatning ma'nosi shirkdan voz kechishligimizdir. Muhabbat Alloh subhanahu va taolo bayni halol qildi. Bunga biz muhabbat qilib, bay bilan shug'ullanishligimizda riboni harom qildi degan hukmiga muhabbat qilishligimiz, ribodan voz kechishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo tayyibotlarni halol qildi. Bu hukmga muhabbat qilmoqligimiz kerak. Xabis narsalarni harom qildi. Uhilla lakumut tayyibat va hurrima alaykumul xabais. Xabis narsalarni harom qildi deb bu hukmga muhabbat qilishligimiz xabis narsalardan voz kechishligimizdir. Bunga uchinchi azimat bo'lmoqligi kerak. Qasd bo'lmasa inson o'qigan ilmiga amal qilish tarafiga qarab yo'nalmaydi. Qasd insonni har bir narsadagi qasd muhabbatdan keyin hosil bo'ladi. Shu qasd bilan inson amal qilishlik maydoniga kirib boradi. To'rtinchi, amal qilishlik. Amal agar insonda topilmasa, o'qigan ilmidan manfaat bo'lmaydi. Eng katta gunohlarning bittasi bilgan ilmiga amal qilmaslikdir. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo hammamizni
amal qiladigan bilgan narsamizga amal qiladigan kishilardan qilsin. Bu sodir bo'layotgan narsa shariat buyrug'ini biz bilganimizdan keyin xolis bo'lmoqligi kerak. Xolis bo'lishligi faqat Alloh subhanahu va taoloning rizosi maqsad qilinmoqligi kerak. Biz ko'rinishda har qancha shariatga muvofiq bo'lgan amalni qilayotgan bo'lsak-u, Allohning rizosi uchun qilmasak, bu narsa bizni amalimizni habata bo'ladi, balki qabul bo'lmaydi. Mana bu haqda biz 3ta eng yaxshi amal qilgan kishilarning amallari xolis bo'lmaganligi sababli jahannamga uloqtirilganligini ko'p xutbalarimizda aytib berganmiz. Amalning xolis bo'lishligi shart ekanligiga o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shu so'zlari kifoya qiladiki, "Ad-dunya mal'unatun va mal'unun ma fiha illa ma yubtaga bihi vajhulloh." Dunyo mal'undur va dunyodagi hamma narsa mal'undur, magar Allohning rizosi talab qilingan amallargina la'natdan salomatdir. Mana bu narsagina pokizadir. Bu narsa bizga ko'rsatadiki, birodarlar, har bir amalimiz Allohning rizosi bu uchun bo'lmasa, bu narsa bizni jahannamga uloqtirilishlikka sabab bo'ladi. Amal qilib, xolis qilgandan keyin amalining habata bo'ladigan narsadan ehtiyot bo'lmoqligi kerak. Amalning habata bo'ladi qiladigan narsalardan birinchisi shirkdir. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Shirk amalini qilgan odamlarning amallari habata bo'lishligida shak shubha yo'qdir. Undan tashqari minnatdir birodarlar. Amalni bir o'zi sof amalni xolis qilingandan keyin umrning biror kunida shu amalni minnat qilinsa, bu amal habata bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni val azab deb o'zi minnat bilan amalinglarni bekorga chiqarmanglar deb mana bu oyatda bizlarni ogohlantiryapti. Shuning uchun ham Qur'oni Karimda man jaa bil hasanati falahu khayrun minha yo'ki falahu ashru amsalha oyatlari kim amalni olib kelsa oxiratga deyilgan. Inson amalni qilishligi qiyin, uni xolis qilishligi qiyin. Bu amalni shariatga muvofiq qilib qilishligi qiyin, ammo qilgandan keyin uni oxiratga olib borishlik undan ham qiyindir. Chunki buni minnat qilsa, amali habata bo'ladi. Lekin bu amalda sobit bo'lib qolishlik, oxirgi umrigacha sodiq bo'lib shu amalida sobit qadam bo'lishlik bu 7-chi narsa shartdir birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, ko'p kishilar borki jannati kishilarning amallarini qiladida umrini oxiriga kelganda jahannam ahlini amalini qilib jahannamga uloqtiriladi dedilar. Har bir amalning ham sobit bo'lishligi bilan mo'tabar bo'ladi. Bu 7ta narsa har bir mu'min odam bilishligi zarur bo'lgan narsadirki, bu amalning sobit bo'lishlik umrining oxirigacha shariatga muvofiq bo'lgan amalda davom etishlik har kimga nasib bo'lmaydi birodarlar. Hayotimizda ko'ramizki, juda ko'p odamlarni shariatga avvalo muvofiq bo'lmasdan yashaydida, ma'lum bir hayotda birdan shariatga muvofiq bo'lib bir davr yashashadi, undan keyin yana boshqacha bo'lib, bu amallari habata bo'ladigan ishlarni qilib yuboradi. Shuning uchun sobit qadam bo'lishlik har bir mu'min kishining o'zi bilishligi zarur bo'lgan 7-chi shartlardan va asosiy muhim shartlardandir. Alloh subhanahu va taolo mana bu hayotda bilishligi zarur bo'lgan narsalarni bilib, yuqoridagi 6ta shartlarni qilganda Alloh subhanahu va taolo o'zi sobit qiladi dunyoda ham, oxiratda ham. Va yusabbitullohu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya va fil akhirah. Va yusabbitullohu allazina amanu iymon keltirgan kishilarni Alloh taolo sobit qadam qiladi. Bil qawli sabit kalima tayyibada la ilaha illalloh kalimasida sobit qadam qiladi dunyoda ham oxiratda ham. Shuning uchun biz avvalo iymon sifatini o'zimizda mujassam qilsak, mana bu oyatga muvofiq Alloh subhanahu va taoloning va'dasiga sazovor bo'lamiz. Alloh subhanahu va taoloning rasuliga salovat aytaylik. Shu soatda juma kunlarida ko'p salovat aytishlikka Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyurganlar va Alloh, maloikalar va
Bular hammalari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytadi. Inna Alloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Allohumma salli ala abdika va rasulika Muhammadin an-nabiyil hashimiyil awfa va ridha Allohumma anil arba'atil khulafa'i was sadatil hunafa Abi Bakr va Umar va Usman va Ali va an sa'iris sahabati ahli sidq val wafa وعن التابعين بإحسان ولطريقتهم اقتفى وعنا بعفوك وكرمك يا خير من تجاوز وعفى اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين في المشارق والمغارب واجمع كلمتهم الله سبحانه وتعالى مدى تبلن mana shu xutbamizda ham aytib o'tdikki, dunyoda faqat Allohning rizosi uchun bo'ladigan amalgina oxiratga boradi, Allohning huzuriga ko'tariladi. Minnat qilinishligi bilan shu amal habata bo'ladi. Shu jomini avvalidan tortib biz mana shu narsani qattiq bir hammamiz ham shuni duo qilib kelganmizki, shu yerda minnat qiladigan odamlar biror tiyin shu jomiga sarf qilmasin deganmiz. Nima qiladi o'zini gunohkor qilib? Shu minnat qiladigan odam shu jomiga takror aytamiz, biror xizmat qilmasin. Yana takror aytamiz. Endi shu madrasa bu qurilishi nihoyatda katta bir qurilish bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolodan duo qilamizki, shu madrasada islom ta'limotlari bo'ladigan bir madrasa bo'lsin kelajakda. Biz buni ko'rishligimiz yo ko'rmasligimiz shart emas birodarlar. Allohning rizosi uchun shuni qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Shu hozir men iltimos qilardimki, ammo yana takror aytaman. Minnat qiladigan odamlarga hozirdan javob biror kishi yetga yordam qilmasin birodarlar. Iltimos qilaman yana. Shuni minnat qilmaydigan bo'lsa, shu yerda bir 5 donadanmi 10 donadanmi pokiza shu g'ishni tozasini topib shu yerdan shu tepaga olib chiqib qo'ysa deb iltimos qilardim hozirgi jamoatimizdan. Yana takror aytaman, minnat qiladigan odam bo'lsa, unga u ab chiqmasin shu g'ishni. Shuni aytib qo'yaylik. Takror aytamizki, bu jamiyatda biror bir kishi minnat qiladigan odam xizmat qilmasin. Alloh taolo shuni xizmatini nasib qilmasin ham birodarlar. Shunaqa darajada. Shu takror aytamizki, Alloh uchun bo'lsa deb bir 5 donami, 6 donami, 10 donagacha shu bir g'ish tozasini tanlab hammanglar o'zingizlar nima qilib, shu mana shu g'ishni Alloh subhanahu va taolo shu yerga olib chiqib qo'yapman. Shu narsani bilan shu yerda islom ta'limotlari bo'ladigan dargoh bo'lsin deb ixlos bilan olib chiqishlikni nima qilaman. Mana Namangandagi Otavaliqon masjidini eshitishimcha mana gapirishadilar, xo'p, mubolag'ami, boshqami bilmayman, har bittasi g'ishini bir o'zi shu biror bir g'ishini betahorat qo'ymasdan urgan ekanlar demoq qilar. Va shuncha sharobxona qilishga urinishsa ham baribir Alloh subhanahu va taolo mana shu masjidni o'zi saqladi va yana o'zi birinchi shu masjid ochilishligi shu yerdan boshlanishligini ham Alloh shu nasib qildi. Shunda deb ba'zi bir mo'ysafitlardan eshitgandik. Shu juma namozini hozir sunnatini o'qiymiz. O'qigandan keyin ashir shu kishilar ixlos bilan nima bo'lsa bir 5 dona va 6 dona tepaga g'ish olib chiqishlikka bir-birlari bilan qo'lma-qo'l qilibmi yoki o'zlari ixtiyorlar bo'lsin, shu yerda inshaalloh g'ish qo'yishlik hozir marosimi bo'ladi inshaalloh. Duo qilinglarki Alloh subhanahu va taolo o'zi madad bersin. Allohu akbar. Alloh subhanahu va taolo o'zi madad bersin. Alloh subhanahu va taolo birovga muhtoj qilmasin. Alloh subhanahu va taolo minnat qiladigan kishilarni shu yerga xizmat qilishlikni nasib qilmasin. Alloh subhanahu va taolo shu qilgan amalimizni pokiza bir amal bo'lishligini Alloh taolo qabul qilsin. Bizlardan keyin ham shu yerda obod qilaman deganlarni Alloh o'zining xonadonini, avlodini obod qilsin. Shu yerda vayron qilaman deganlarni o'zining avlodini-yu hammasini vayron qilsin. Alloh subhanahu va taolo o'zi yordam bersin. Alloh subhanahu va taolo birovga muhtoj qilmasin shuni.